Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on dehqon bozorida video обзор emas, video обзор bo'ladi. Qani, ketdik. Mana, odam ko'p bozorga. Bozorga odam ko'p. Kattaqo'rg'on dehqon bozoriga kirib ketamiz. Mana. Odam ko'p bozorga, Kattaqo'rg'on dehqon bozoriga. Mayizlar nechi puldan, mayizlar? Mayizlar. Nechi puldan? Manalar 40 000 so'm. Mana 25 000 so'm. 25 000. Hanov 50 000 so'm. 45 qilib beraman. Hanosini ham 45 qilib beraman. Men buni 50 qilib beraman. Men buni 55 000 so'm qilib beraman. Maniki bunisi bor 60 000 so'm. 50 000 qilib beraman. Bozorga odam ko'p. Chimchili qanchadan, chimchili? Bo'pti, aka, sog' bo'ling. Chimchili. Chimchili nechi puldan? Chimchili. Shu pomidor 15 000. Shu pomidor. Chimchi 10 000. O'zi qolmadi. Оптом topshiradilar bular. Kilolar ham оптом. Anorlar nechi puldan, anorlar? 5000. Balandchi? Mana 18 000. Pomidorlar? Almalar, qizil alma qancha, qizil alma? 13 000. Uzum. Uzum 10 000. Qarasi ham? Qara 18 000. Mandarinlar nechi pul, mandarinlar? 25 000ga 35 000. 25 000. Kivich? Kivi 30 000. Nechi puldan sabzilar? 5000. Turplarchi? Turp ham 5000, zo'r. Shalg'om. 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 Alg'om ham 5000. Yo'q, yo'q. Piyoz. Piyoz 3 kilo 10 000, kartoshka 7 000. Tuxumlar qanchadan? Tuxumlar. 1300. 1200. 1400. 1200. Bular hammasi 1400 dan? 1400 dan tuxumlar. 1300 lik mana. Nimani rasm tushirilsa? Bu video. Uka, bir xil pashta. Ha, ikkovi qimmat. Farqi yo'q, ikkovi Anaqa choyga qilib qo'shilgan, ikkovsi bitta choyga qo'shilgan. Ha? Nechi puldan bular? Nechi puldan? 12 000, 16 000, 18 000, 20 000. Bular Bir 20 000dan kilosi. Bular ham sizdan? Ha. Nechi puldan bular? 21 000. 21 000. 21 000. Gullar nechi pul? 25 000. Qizilichi? Qizil 25 000. Hammasi 25 000, a? 25 000. Mana bular 20 000. 20 000. Kelishtirib beramiz ko'proq. Yondan chiqib ketadida. Akidan Bular nechi pul, aka? 25 000, mana keling. Kelishtirib berasizmi? Obunachilar. Kelishtirib beramiz. Ochilib o'tdi. Bundan ko'p a? Ko'p ha, 200 ta 300 ta qoldi. Yana bu qolib beraveramiz. Boshida bir qop. Ana 94lik 94 lik 478 408 32 34. 32 34. Mana. Telefon qilasizlar, ana shu aka. Telefon qilasizlar. Mana Kattaqo'rg'on dehqon bozori odam ko'p. Mana. Shahar ichi. Odam ko'p. Kattaqo'rg'on taksistlari. Ana nechi puldan odam olasizlar? Nechi puldan? 10 mingdan. 10 mingdan. Ana Nexia 3. Mana shuni. Yo'qki buni. Kattaqo'rg'on bozoriga odam ko'p. Kattaqo'rg'on dehqon bozori odam ko'p. Mana. Nechi puldan? Bular nechi puldan? 3 ta 10 ming. Kukuruzdachi? Kukuruzda. Bular 10 ming, 5 ming, 10 ming, u ham 5 ming. 5 ming. Bularchi nima? Ikkita 1000 so'm, bu 1000 so'm. Bunchi? Popkorn endi. Bu ham 5 ming. 5 Mana ming. popkorn eng zo'ri. Qamchasi dahshat. Bozorga odam ko'p. Bugungi videomiz shulardan iborat bo'ldi. Mana kelasi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Videomiz yoqqan bo'lsa.